istig'for aytish. Eng afzali, eng mashhuri Astag'firullohal aliyyal azimallazi la ilaha illahu va atubu ilayh. Mana shuni hazratimiz rahmatlik Naqshbandiya tariqatdan ta'lim berayotganlarda bilasizlar, Naqshbandiyada maxfiy zikr bo'ladi. Zikr aytishning istig'for yo'nalishini o'rgatar ekanlar, tilni tanglayga qo'yib, ong bilan, tafakkur bilan tilni harakatga keltirmasdan bir nafasda 7 martadan mana shu siyg'ani aytib boshlashni o'rgatar dedilar. Astag'firullohal aliyyal azimallazi la ilaha illahu va atubu ilayh. 7 marta. Qurbi ketganlar sekin-sekin mashq qilib 9 marta, 11 marta, 13 marta tog' sonlarda ko'paytirib borish orqali istig'for zikrining ta'limini berardilar. Ammo eng mashhuri birodarlar bu Sayyidul Istig'for deb nomlanadi. Istig'forlarning ichida eng mashhuri bu Sayyidul Istig'for. Istig'forlarning sayyidi. Imom al-Buxoriyning rivoyatlarida bu kelgan. Hadisda bu duo mujassam bo'lgan. Sayyidul Istig'for ay yaqul al-abd. Banda shunday deydi bu istig'forni aytar ekan. Allohumma anta robbi. Allohim sen robbimsan. La ilaha illa anta khalaqtani va ana abduk. Sendan o'zga iloh yo'q. Sen meni yaratgansan. Men sening bandangman. Va ana ala ahdika va va'dika mastata'at. Toqatim yetganicha senga bergan ahdim va va'damda turaman. A'udhu bika min sharri ma sana't. Qilgan amallarimning yomonligidan sendan panoh so'rayman. Abu ulaka bi ni'matika alayya. Qilgan amallarimning yomonligidan sendan panoh so'rayman. Menga bergan ne'matlaring va gunohlarimni e'tirof etaman. Va abu bi zambi faghfirli. Meni kechirgin. Gunohlarimni ham e'tirof etaman. Fa innahu la yaghfiru dhunub illa ant. Chunki sendan boshqa kechirguvchi yo'q. Man qalaha minan nahar muqinan biha. Kim mana shu sayyidul istig'forni kunduz kuni, demak, ishonch bilan aytsa, muqinan biha, famata min yawmihi qabla an yumsiya fa huwa min ahli al-janna. Ya'ni kunduz kuni ishonch bilan aytsa yu kechgacha vafot etsa, jannat ahlidan bo'ladi. Wa man qalaha min al-layl wa huwa muqinan biha famata qabla an yusbih fa huwa min ahli al-janna. Kim shu gapni kechasi ishonch bilan aytsa va tong otguncha vafot etsa, jannat ahlidan bo'ladi dedilar. Sayyidul Istig'for. Buni doim ajdodlarimiz Naqshbandiylar mana shu Sayyidul Istig'forni kunduzi va kechalari aytib yurishni o'zlariga vazifa qo'yganlar. Pirlar yangi muridlariga ertalab bomdoddan oldin yo bomdoddan keyin, kechqurun shom namozidan keyin 100 marta istig'for aytishni vazifa qilib beradilar. Yangi muridlarga 100 marta astag'firullohdan boshlanadi, so'ngra ko'paytirib borilib, Sayyidul Istig'forni aytishga o'tiladi. Mana shu urf bo'lgan. Eng qulay, eng oson yo'l Alloh subhanahu va taologa, demak, banda ishonch bilan kunduz yo kechda bu kalimalarni aytsa, istig'for kalimalarini aytsa, Alloh subhanahu va taolo uni jannat ahlidan qilyapti. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. مرحبا أوس إيمان و إسلام جوهره.